Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Yana sizlar bilan parlament hayoti ko'rsatuvi orqali uchrashib turibmiz. Dasturimiz orqali bugun sizlarni yana yangi qonunlarning mazmun mohiyati bilan tanishtirishda davom etamiz. Xabaringiz borki, Oliy Majlis Senatining 5-yalpi majlisida ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonun ma'qullanib qabul qilingan edi. Xo'sh, ushbu qonunning zarurati nimada? U ushbu sohadagi qanday munosabatlarni tartibga solishga qaratilgan? Ana shunday savollarimizga javob berish uchun bugun ko'rsatuvimizga Oliy Majlis Senatining Agrar, Suv xo'jaligi masalalari va Ekologiya qo'mitasi raisi Bahodir Sadullayevich Tojiyevni taklif qilganmiz. Bahodir aka, xush kelibsiz. Rahmat. Bu qonun bilamizki, mana shu sohada juda katta yangilik bo'ldi. Chunki shu paytgacha mana shu sohani tartibga solishga qaratilgan bir katta qonun yo'q edi. Qanday huquqiy hujjatlar bilan tartibga solib kelinar edi shu paytgacha? Ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonun qabul qilinishidan oldin bu soha bundan ortiq normativ huquqiy hujjatlar bilan tartibga solinib kelgan. Mana hayvonot dunyosini muhofaza qilish to'g'risidagi o'simlik dunyosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunlar bilan bu tartibga solingan, lekin bu tarqoq bo'lgan. Bu qonun, bu qonunlar bilan bu ovchilikni tartibga solishda juda ko'plab qiyinchiliklar bo'lgan. Mana shu sababli mana deputatlarimiz tomonidan to'g'ridan to'g'ri havolaki normalardan xoli mana shu qonun qabul qilindi. Qonunchilik palatasi deputatları bilan mana shu qonun qabul qilindi. Endi qonun bilan mana shu ovchilik sohasida huquqbuzarliklar, mana shu hayvonlarni qirilib ketishlari, mana shu masalalarga 7-ta bob 43-ta modda bilan mukammal bu tartibga solindi. Demak, to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan, to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan havolaki normalarsiz qonun uni ham o'zining madaniyati bo'lishi kerak. Mana shu qonunda shu masalalar modda-modda bayon qilingan. Mana ovchilik sohasida mana shu qizil kitobga kirgan hayvonlar borda. Bularni nafaqat biz ovlashimiz, balki bularni bize ko'paytirish ustida bugun mamlakatimizda juda katta ishlar qilinyapti. Mana shu ov qilishni ham turlari bormi? Qanday turlari bor? Endi ovchilik sohasida buni ov qilishni o'zini madaniyati, o'zini turlari borda buni. Mana ov qilish uchun avvalambor mana kvotalar bo'ladi. Kvotalar ajratiladi. Mana shu kvotalar asosida qaysi hayvonlarni, ularni populyatsiyasi, ularni sonidan kelib chiqib, mana ularni ovlash masalalari bo'ladi. Ovchilikni mana baliqchilik sohasi, mana hayvonlarni ovlash sohasi, mana qo'shni mamlakatlardan uchib kelib bizda yashab, keyin yana ko'chib ketadigan mana hayvonlar, qushlar, mana shu hammasini o'zini mana shularni ovlash tartib qoidalari bor. Bular qachon ovlanishi kerak, qanday ovlanishi kerak, bular hammasini o'zini tartib tamoyillari bor. Masalan, o'sha ovchidan nimalar talab qilinadi? Endi ovchilardan avvalambor mana ov qiladigan joylarda chakalakzorlar. Bu yerda ovlanlar nimani hayvonlarni ko'payishi bo'ladi. Bu yerlarni o't qo'yish masalalari qonun bilan cheklangan. Ov qilish qurollaridan to'g'ri foydalanish. Masalan, mana baliq tutish uchun mana har xil chet mamlakatlardan moslamalar kelyapti. Bu baliqlarning ko'payishini zarar keltiradi-da. Mana shu qurollardan foydalanish ham cheklangan. Mana har xil mana to'rlar kelyapti. Mana shu ko'llarimizda shu to'rlardan foydalanyaptilar, keyin u to'rlar qolib ketib, mana shu baliqlar u yerda nobud bo'lyapti. Mana shu masalalarni cheklash masalasi, hayvonlarni ovlashda ham o'zini tartib qoidalari modda-modda mana shu qonunimizda mukammal ko'rib borilgan va bu qoidalarga amal qilmaydigan brakonyer ovchilarga, ruxsatsiz ov qiladiganlarga nisbatan mana shu qonunimizda jarimalar solish, mana jinoiy javobgarliklar qilish masalalari ham qonunimizda mukammal ko'rsatilgan. Yana bir masalani aytib ketay, mana mana shu ovchilarni o'zini inspektorlari bor. Bular shu ov qilish maydonlarida qurol bilan yurish huquqiga ega. Lekin ruxsat qilinmagan
fukaralarımız o'sha o'qiradigan maydonlarga qurol bilan kirish taqiqlanadi. Bu masalada ham mana shu qonunimizda mukammal ko'rsatilgan, bunga mana shu amal qilish hamma uchun majburiy. O'qchining huquqlari va majburiyatlari nimalardan iborat? O'qchilarning majburiyatlari juda mukammal belgilangan. O'qchi avvalambor ruxsatnomasiz va masalan o'qilish huquqiga ega emas. Qolaversa o'zi ma'lum miqdorda o'qilish uchun pul to'lash kerak. Mana shu pullarni albatta to'lash kerak va qancha, masalan, baliq ushlaydigan bo'lsa qancha baliq tutish kerak. Yo'q, bo'lmasam hayvonlarni mana ovlaydigan bo'lsa uni sonigacha. Mana shu qonun bilan mustahkamlangan bu. Yana bir masalani aytaman, mana keyingi yillarda mamlakatimizga mana shu ovchilik turizmi rivojlanyapti. Mana chet mamlakatlardan kelib mamlakatimizda ovchilik qilib, byudjetimizga pul tushumlari ham bu sohadan juda ko'p bo'layapti. Mana shu sohada mana yo'rg'a tuvaloqlari. Mana shu qushni bugun tabiiy ko'paytiryaptilar. Tabiiy ko'paytirib, tabiatga qo'yib yuborish ishlari bugungi kunda jadal rivojlanyapti. Mana Orol dengizini qurigan sathida bugun o'rmonzorlar barpo qilinyapti. Mana keyingi 4 yilda bu ishga, bu masalalarga juda katta e'tibor qilinyapti. Mana o'sha o'rmonzorlarda hayvonot dunyosini, qushlarni ko'paytirish masalalari, mana burgut, boshqa va mana Mo'ynoq atrofida suni ko'llar qilib mana shu baliqchilikni rivojlantirishlariga bugun juda katta ahamiyat beryapti, bo'layapti. Bu yillarda imkon qadar mana shu hayvonlarni sondan kelib chiqib shu ov qilishni taqiqlash, u yerda qonun, mana shu qonun juda mukammal ishlaydi. Qonunga masalan hamma bo'ysunishi kerak. Qonunda mana shu mavsumiy uchib o'tuvchi qushlarni ovlash masalasi qanday normalar bilan mustahkamlangan? Oktyabr oyidan boshlab mavsumiy qushlar uchib o'tadi. Bu uchib mana Sibir tomonga ketadi. Shu qushlar kelib bizda ma'lum muddat qishni qishlab, keyin o'tib ketadi. Bularni ovlash ham masalan oktyabrdan mana shu ma'lum vaqtgacha, mana fevralgacha mana shu ovlashga ruxsat beriladi. Bularni ovlashda ham ovchilarga mana shu qonun bilan tartib qoidalarga amal qilish, uni me'yoridan ziyod ovlash masalalari ham mana cheklangan. Bu masalalarda ham mana qonunda mukammal normalar kiritilgan. Orol bo'yida, cho'llarimizda hayvonlarni ko'paytirish ustida ishlayaptilar. Mana yana bir masala, mana shu ko'payib ketadigan hayvonlar bor. Bularni soni, bularni populyatsiyasi, bularni yashashi, shularni e'tiborga olib qishloq xo'jaligiga, dehqonlarga zarar beradigan hayvonlarni alohida ruxsatlar bilan yilni xohlagan faslida ovlash masalalarini ham bugun mana shu qonunda ular ham belgilangan. Chunki mana dehqonlarga mayna deymiz biz. Bugun dehqonlarni mana donini, mevalarimizga juda katta ta'sir ko'rsatyapti. Mana shunday hayvonlarni ovlashga bugun ruxsat berilyapti. Bularni ham lekin bu davlat tomonidan, tegishli tashkilotlar tomonidan bu ham nazarga olingan. Avvalambor ovchilarimiz o'zlari birgalashib mana shu ov qonunlariga, ov madaniyatiga bular o'zlari amal qilishi kerak. Mana shu o'zlari mana brakonyerlarga, shu bilan birga ov qonunlarini buzadiganlarga bularni o'zlari ham gaplashib, bular bir-birini yaxshi taniydi bular. Juda kuchli madaniyatli o'chilar bor. Mana shu masalalar, mana endi ov mavsumlari boshlanyapti-da. Shu masalalarda xalqimiz bilan birga shu hammaga mana kengashlar haqida aytdim. Targ'ibot, tashviqot ishlarini kuchaytirib, ovchilarni o'zi ham mana shu hayvonlarni, mana qizil kitob kirgan hayvonlarni ovlamaslik, ovlash mumkin bo'lmagan qurollardan foydalanmaslik masalalarda, mana ko'pincha baliqchilik sohasida bu juda katta noqonuniy ishlar oldinlari bo'lardi. Mana keyingi vaqtlarda bu ancha tartibga solinyapti. Baribir shunda ham mana ijtimoiy tarmoqlarda o'qib qolamiz. Mana shu
ov mana shu tvorlardan foydalanishda noto'g'ri foydalanib mana shu ko'llardagi kichik baliqlarni to'rga ilib qolib nobud bo'lishi to'rda to'rlarni ko'lda qoldirib ketishi natijasida tabiatga juda katta zarar yetayotganini endi mana shu hammamiz birgalikda tartibga solishimiz kerak. Yana bir masala ov qilish uchun ayrim fuqarolarimiz mana o'rmonlarni yoqib yuborish yoki bo'lmasa qamishzorlarni yoqib ov qilish bu qonun bilan juda qattiq jazo choralari ko'rilishi mana belgilangan. Qonunni yaratish davomida xorijiy davlatlar tajribasi ham o'rganildimi? Xorijiy davlatlar tajribasi juda o'rganilgan. Mana Germaniya, Rossiya, mana qo'shni Qozog'iston, mana Belarus Respublikasi, Fransiya mamlakatlarini tajribalari o'rganilgan. Men bir masalani misol keltiraman. Mana chet mamlakatlardan sayyohlar kelib bizda ovchilik qilyapti. Mana shu masalada mana yo'rg'a tuvaloqlarini ovlashda bizda oldinlari mana shu bahosida juda kam qo'yilgan davlat g'aznasiga tushirilgan. Bu juda noyob qushda bu. Mana shu masalada chet mamlakatlarni bahosiga bu masala bizning mamlakatimizda ham tenglashtirildi. Chunki chet mamlakatlardan sayyohlar kelib ovchilik qilib mamlakatimiz g'aznasiga ham byudjetimizga ham juda katta pul chiqyapti. Bundan tashqari Bahodir aka mana shu chet el fuqarolarini ov qilishlarini tashkil qilish qanday tartibda bo'ladi? Chet el fuqarolari kelib ov qilishi avvalambor ular litsenziya asosida bo'ladi. Litsenziya hammasi tartibga solingan. Mana chegishli mablag'lar to'lanib, qonunlashtirilib, bu juda namunali bo'layapti. Shuning uchun ham mamlakatimizda juda ko'plab chet ellik sayyohlar kelib ov qilish istagini bildiryapti. Ular ov qilish istagini o'zimizni mana shu tegishli tashkilotlarning inspektorlari tomonidan bular hammasi nazoratga olinib, tartib qoida asosida hammasi amalga oshyapti. Yana men bir masalani aytmoqchiman. Mana shu ovchilikdan bugun O'zbekistonni oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga juda katta yordam bo'lyapti. Mana shu ovchilik mahsulotlarini bozorlarimizga chiqarib sotish, ovchilarni mana tartib bilan ovni qilib olib kelib, qilgan ovini tegishli joylarga topshirib, xalqimizni mana shu dasturxonni ham ov go'shtlari bilan, mana baliq mahsulotlari bilan ta'minlashda ham juda katta ishlar bugun amalga oshirilyapti. Bahodir aka, mamlakatimizda ma'lumotlarga qaraganda o'sha 5 ta davlat o'rmon ovchilik xo'jaligi bor ekan va 38 ta nodavlat notijorat o'sha ovchilik xo'jaliklari bor ekan. Ularni faoliyatlari nimalardan iborat? Asosan nima bilan shug'ullanadi bular? Mana davlat ovchilik tashkilotlari bu yerda bularning asosiy vazifasi avvalambor o'zini hududidagi hayvonlarni sonini aniqlash. Ularni masalan mana shu yerda yashash uchun, ko'payish uchun ularga sharoitlarni to'g'irlab berish. Ularni mana shu suv, eng asosiy ob-hayot bilan ta'minlashda mana shu ularga suv ichish uchun sharoitlar yaratib berish. Ularni mana shu brakonyerlardan, ruxsatsiz ov qiladiganlardan himoya qilish ishlari bilan bugun mana shu ovchilik xo'jaliklari shug'ullanyapti. Endi nodavlat notijorat tashkilotlarini ovchilik hududlari bular kichik hududlar bo'ladi. Bular masalan qishloqlarning atroflari, bular ham hammasi o'rmonning yerlari masalan, yo bo'lmasa mana tabiiy yo suniy havzani atroflari. Bu yerda ham hammasi tartib bilan mana qonunda ham bularga alohida moddalar bilan tartibga solinyapti. Bular ham mana shu tartib qoidalarga rioya qilgan holda mana shu hayvonlarni ko'paytirish, u yerda tartibsiz ov qilish masalalarini cheklab, u yerlarda tartib intizom o'rnatish masalalarida bu yerlarda ham juda katta ijobiy ishlar bo'layapti bugun. Yaqinda ov mavsumi boshlanadi. Bu albatta o'sha ovchilarni juda katta mas'uliyatni oshiradi. Shu jumladan mana shu qonun ijodkorlarini ham, masalan deputatlar, senatorlar oldiga ham juda katta mas'uliyat turibdi. Bunda qanday ishlar amalga oshirilishi kerak? Mana viloyatda viloyat kengashi deputatlari, u yerda mana shu xonalar, viloyat hokimligida xonalar bilan deputatlar xonasi, xalq
xonasi deb aytamiz bilan ta'minlangan. Mana tuman hokimliklarida mana tuman kengashi tuzilgan. Hududlardagi senatorlar her biri mana shu tumanlarga mas'ul qilib biriktirilgan. Bularning vazifasi mana shu qonunlarni tuman kengashining deputatlari bilan, komissiyalar bilan, jamoatchilik bilan targ'ibot tashkilot qilish masalalarida bugun ular joylarda mana shu uchrashuvlar qilib, yetkizish masalalarida bugun juda katta ishlab bo'layapti. Bu qonunni albatta hammamiz mukammal bilishimiz kerak. Chunki qonunni bilmaslik bu javobgarlikdan ozod qilim degan gap emas. Shunday emasmi? Qonun xalqqa ishlashi kerak. Qonun tushunarli bo'lishi kerak. Shu masalalarni e'tiborga olib mana keyingi vaqtlarda Oliy Majlis Senatida har bir qo'mita o'ziga taalluqli qonunlarni mana monitoring qilyapti. Yuristlar, ekspertlar bilan monitoring qilib, mana shu oldin 10 yil, 20 yil oldinlar qabul qilingan qonunlarni bugun xalq tushunadigan qilib, xalq bugun o'shunga amal qiladigan qilib, sodda qilib, bugun shuni ustida mana Oliy Majlis Senati raisi rahbarligida har kvartalda, har bir chorakda 3tadan qonunni monitoring qilib, uni tegishli vazirlik tashkilotlarga, bugun Adliya vazirligiga biz beryapmiz. Chunki qonun xalqqa xizmat qilishi kerak. Bugungi kunda mana shu parlamentga, mahalliy kengashlar deputatlari oldiga juda katta vazifalar qo'yilgan. Bu vazifalarni bajarish uchun biz joylarga chiqib, xalqimiz bilan birga bo'lib ishlashimiz kerak. Bahodir aka, mazmunli suhbatingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Salomat bo'ling. Katta rahmat. Muhtaram yurtdoshlar, bugun dasturimiz orqali sizlarni ov qilish va ovchilik xo'jaliklari to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyat bilan tanishtirdik. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Keyingi dasturimiz orqali sizlarni xususiy bandlik agentliklari to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar to'g'risida so'z yuritamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xayr, salomat bo'ling.